Assalomu alaykum, hurmatli mettaksi va archatchi bolajonlar. Bugun sizlar bilan yana bir ertak bilan tanishib olamiz. Biz ilgari siz bilan u ertaklarni barchasini tinglab olganmiz. Bugun yana ertaklarimiz bilan tanishib olamiz. Bolajonlar, bu ertagimiz echki bolalari haqida ertak. Bu ertakni ham biz juda ham yaxshi bilamiz. Ikki echki ertagi, bu ertakni ham juda yaxshi bilamiz. Zumrad qimmat ertagi, bu ertagimiz ham esingizga tushdimi? Tarakalla bolajonlar. Bu to'qmoq ertagi, uch ayiq ertagi va oltin tarbuz ertagi. Biz bo'g'irsoq ertaklarini, chivin haqida, uchta quyon haqida juda ham ko'p ertaklarni tinglaganmiz. Endi sizlar bilan sholxon ertagini tinglab olamiz. Bobo sholxon ekibdi, sholxonni ekib, urug'ini yerga qadab niyat qilibdi. Katta bo'lgin, qanting bo'lgin, shirin bo'lgin deb niyat qilibdi. Bobo parvarishlabdi, sholxon kun sayin katta bo'lib, juda ham kattakon bo'libdi. Bobo sholxonni tortib ko'rmoqchi bo'libdi, u sholxonni tortibdi, tortibdi, lekin sholxon tortolmabdi. Bobo yordamga kampirini chaqiribdi. Kampir, kampir, buyoqqa ke, sholxonni tortishib yubor, debdi. Kampir, chol, kampir, sholxonni tortibdi, tortibdi, lekin torta olmabdi. Kampir nevarani yordamga chaqiribdi. Nevara, nevara, buyoqqa ke, sholxonni tortishib yubor, debdi. Chol, kampir, nevara, sholxonni tortibdi, tortibdi, lekin torta olmabdi. Nevara, Jushka degan laqabli kuchugini yordamga chaqiribdi. Kuchuk, nevara, kampir, chol, sholxonni tortibdi, tortibdi, lekin sholxon tortilmabdi. Kuchuk, mushukchani yordamga chaqiribdi. Mushuk, mushuk, buyoqqa ke, sholxonni tortishib yubor, debdi. Mushuk, kuchuk, Jushka laqabli kuchuk, nevara, kampir, bobo sholxonni tortibdi, lekin sholxon tortilmabdi. Mushukcha yordamga sichqonni chaqiribdi. Sichqon, sichqon, buyoqqa ke, sholxonni tortishib yubor, debdi. Ular sholxonni sichqon, mushuk, Jushka laqabli kuchuk, nevara, buvisi, bobosi sholxonni tortibdi, lekin sholxon uni bir amallab sholxonni tortib olibdi va ular oila a'zolari bo'lib sholxonni mazza qilib yeyishibdi. Shu bilan sholxon ertagimiz tamom bo'libdi. Ertagimiz yoqdimi sizlarga bolajonlar? Sizlar ham, sizlardan ham shu ertaklarni kutib qolaman. Yana ko'rishguncha, xayr bolajonlar.